Qizlaringga telefon qilib tur. Manda zo'r vino bor, olib chiqaman hozir o'sha. Sen olib chiqur, mana telefon qilyapman. Yo'lda уже kelyaptilar. Alo. Ye. Nima qilyapsan bu yerda? Yo'q, o'zim. Shu yerdaligimni eslatib qo'yay dedim. Ha. Men jonimni olgani keldingmi deb o'ylabman. Kelyaptimi? Kelyapti, kelyapti. Ko'rdingmi? Olginda. Senga zo'r qo'shiq qo'yib beraman. Haligindan ham bormi? Bor, bor, hozir olaman. Keldi. Ah. Nima xohlaysan yana? Menga xizmat bormikan degandim. Yo'q ekan. Ha, bor. Kerak bo'lsa o'zim chaqiraman. E, anundan tortamizmi? Tortamiz. Yurishing. Nima qilyapti? Ha. Senga bitta sir aytaman. E, do'stim. Siring qolmadi-ku. Azroil bilan do'stligingni bir emas, ming martalar. E? Xatga qarayapsan? Yo, do'sting keldimi? a? Ajiya. Toza havoda aylanib kelamiz. Bo'ldi, gap yo'q. E? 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 Azroilni jigari tur o'rningdan, e? Senga gapiryapman men, e? Azroilni jigari, e? Tur o'rningdan, e? E? Azroilni jigari.